Polvon. Tas qilingchi. Baxka. Sal ko'chaga chiqib turing voy buni. Bog'cha chiqarlar ish qilib. Popli akan darvozalar, pop Xonobodga. Yo, bir xil razmiri. Ha, bir xil. Ha, tahiya qilib bering dedilar, bo'pti deb tahiya qilib berdi, nima desan shu. Mana kesakilar. Kichkinani ilib ichiga tashlayverish kerak. Xudo xohlasa mana yerga salafan ko'chirilyapti. Oma rangi ham udar chiqibdi ha. Yaxshi. Mo'tadil chiqibdi. Pop Xonobodga ketyapti mana. Xizmatli bo'lsa aloqa chiqaverasizlar. Telefonlashamiz, sog' bo'ling. Hali uchar o'tirib qo'ymabdilar. Mana shu kishini taniganlar bormi? Qo'ytirib tashlab. Yo'q. Sog' bo'ling, charchamang.